Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Studiyada Umidjon Shokirov. Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishishingiz mumkin. Ichki ishlar vazirligi tizimidagi davolash profilaktika muassasalari, sanitariya epidemiologiya nazorati markazlarida faoliyat olib borayotgan tibbiy xodimlar orasida 10-14 may kunlari ilmiy amaliy konferensiya o'tkazildi. Navbatdagi lavhamizdan ilk kun tafsilotlari o'rin olgan. Salomatlik inson hayoti va uning faoliyati uchun eng zarur omillardan biri hisoblanadi. Shu sababdan ham ushbu sohani rivojlantirishga oid ishlar doimiy ravishda amalga oshirib boriladi. Kuni kecha ham Ichki ishlar vazirligi hamda Sog'liqni saqlash vazirligi sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoatchilik salomatligi xizmati bilan hamkorlikda 4 kunga mo'ljallangan ilmiy amaliy konferensiya o'z ishini boshladi. Sanitariya epidemiologik osoyishtalikni ta'minlashda dolzarb masalalar mavzusida tashkillashtirilgan konferensiyada Ichki ishlar vazirligi tizimidagi davolash profilaktika muassasalari sanitariya epidemiologiya nazorati markazlarida faoliyat olib borayotgan tibbiy xodimlar bevosita ishtirok etishlari rejalashtirilgan. Haqiqatan mana shu pandemiya davri sanitariya epidemiologik osoyishtalik tizimini nechog'lik muhim ekanligini alohida ko'rsatib qo'ydi. Hatto sanitariya nazorati punktlaridan har yili 5 millionga yaqin odamlar O'zbekiston hududiga kirib keladi. Ularning har bittasi so'rab surishtiriladi, nazoratga olinadi. Alohida termovizorlar bilan ularning harorati o'lchanadi. Bu orqali biz kasallikni o'sha kirib kelgan zahoti dastlabki holatda aniqlab, boshqalarga kasallikni tarqalib ketish ehtimolini oldini olish choralarini ko'ramiz. Albatta, O'zbekiston Respublikasida nafaqat aytaylik, mavsumiy kasalliklar, balki tabiiy o'choqli kasalliklar ham mavjud bo'lib, ularni tabiiy o'choqlarida epizootiyani, epidemiyalarni avj olishiga qarshi tadbirlarni o'tkazish ham bir asosiy vazifalarimiz hisoblanadi. Seminar konferensiya reja dasturiga muvofiq Sog'liqni saqlash vazirligining Respublika sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoatchilik salomatligi xizmati hamda Toshkent shahri sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoatchilik salomatligi boshqarmasi, shuningdek, Respublika OITSga qarshi kurashish markazining yetakchi mutaxassislarining sohaga oid ma'ruzalari tinglanadi. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligi tibbiyot boshqarmasi tizimidagi sanitariya epidemiologiya nazorati bosh markazi bakteriologiya va OITS laboratoriyalarida amaliy mashg'ulotlar o'tkaziladi. Mashg'ulotlarda laboratoriyalarga qo'yilgan talablarni o'rganib, mikrobiologik va immunoferment tahlilini o'tkazishda qatnashib, amaliy tajriba orttiradilar. 4 kunga mo'ljallangan tadbir yakunida esa mutaxassislarga maxsus sertifikatlar taqdim etiladi. Ichki ishlar organlari xodimlarining o'qotar qurollarida nishonni to'g'ri zabt etish va qurollardan foydalanish ko'nikmalarini mustahkamlash maqsadida doimiy ravishda amaliy o'qotish mashg'ulotlari olib boriladi. Ayni kunlarda ham maxsus poligonlarda ushbu jarayonlar boshlangan. Ichki ishlar vazirining buyrug'i asosida ichki ishlar organlari xodimlari uchun belgilangan muddatlarda jangovar qurollardan amaliy o'q otish mashqlari doimiy ravishda o'tkazib boriladi. Shu kabi navbatdagi amaliy mashg'ulot Toshkent viloyati Chirchiq harbiy okrug poligonida tashkil etildi. Bir necha kun davom etadigan jarayonlarda ichki ishlar organlarining barcha sohaviy xizmatlardan vakillari mashg'ulotlarni o'tashadi. Dastlab mashg'ulot ishtirokchilariga jangovar qurollardan foydalanish va uni qo'llash qoidalari mutaxassislar tomonidan yana bir bor tushuntirib o'tildi. Shundan so'ng mashg'ulot ishtirokchilari birin-ketin nishonni mo'ljalga olishdi. Jangovar quroldan foydalanish borasida ulkan tajribaga ega bo'lgan xodimlar uchun ham har safar bu jarayon o'ziga yarasha mas'uliyat yuklaydi. Boisi jangovar qurollardan mo'ljalni to'g'ri olish uchun ham nazariy ham amaliy bilimlar talab etiladi. Kalashnikov avtomatlardan o'q otish mashqlari bajarilgandan so'ng ishtirokchilar Makarov pistoletlari bilan jarayonlarni olib borish uchun yig'ilishdi. PM to'pponchalardan o'q otish komandasi berilgandan so'ng har bir xodim tushuntirilgan tartibda mashg'ulotni o'tab, yakuniga yetkazdi. Jarayonlarning eng qiziq qismi albatta mashg'ulotlardan so'ng nishonni ko'zdan kechirish hisoblanadi. Negaki har qanday o'ziga ishongan mergan uchun ham natijalar faqat nishon oldida ma'lum bo'ladi. Mashg'ulotlardan so'ng ishtirokchilar nishonlar oldiga yetib borib, erishgan natijalarini tahlil qilishdi. Mutaxassislar tomonidan esa mashg'ulot ishtirokchilariga yo'l qo'yilgan kamchiliklar aytilib, qurollardan foydalanish borasida qo'shimcha ko'rsatmalar berildi.
oson yo'l bilan pul topish va katta daromadga ega bo'lish xohishi bugungi kunda ko'plab insonlarni egri yo'llarga olib kirib ketayotgani bor gap. Ammo ming afsus bo'lsinki, jinoyatdan keyingi pushaymon jazodan ozod etmaydi. Sirdaryo viloyatida ham 7 nafar shaxslar tavakkalchilikka asoslangan qimor o'yinlarini o'ynayotgan vaqtlarida qo'lga olindilar. Har qanday noqonuniy xatti-harakatning huquqiy oqibatlari bor. Ayniqsa, g'ayritabiiy manfaat vasvasasiga tobelik ustun kelsa, afsus va nadomatlar aslo kor qilmaydi. Sirdaryo viloyatida o'tkazilgan tadbirda Mirzobod tumani, Mirzo Ulug'bek mahallasi hududida joylashgan yoqilg'i quyish shoxobchasida qimorbozlik bilan shug'ullangan bir guruh shaxslar qo'lga tushdi. Endi ularning pushaymonlari o'ziga dushman. Ichki ishlar boshqarmasiga kelib tushgan ma'lumotlarga ko'ra, qimor va tavakkalchilik asoslangan o'yin ishtirokchilari karta qimor o'yini davomida o'zlari bilan giyohvandlik vositalarini ham olib kelishib iste'mol qilgan. Mazkur holat yuzasidan joriy yilning 6-may kuni soat 21:45 lar atrofida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati Sirdaryo viloyat boshqarmasi tezkor xodimlari bilan hamkorlikda Mirzobod tumani Mirzo Ulug'bek mahallasi hududida tezkor tadbir o'tkazildi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida M34 avtomobil yo'lining chetida joylashgan yoqilg'i quyish shoxobchasidagi ma'muriy binosiga xolislar ishtirokida kirilib, binoning dam olish xonasi ko'zdan kechirilganda, ism-sharifi shartli o'zgartirilgan Abror va uning tashabbusi bilan 6 nafar shaxslar, ya'ni G'ani, Shahboz, Yelyor, Furqat, Umid hamda Otabeklar o'yin kartada qimor tavakkalchilikka asoslangan o'yinini o'ynayotganliklari aniqlangan. Holat yuzasidan protsessual tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, daliliy ashyolar olindi. Tadbir ishtirokchilari tomonidan ushbu yoqilg'i quyish shoxobchasining xonasida qimor o'yini uchun tikilgan jami 7 million so'm, 1050 AQSh dollari miqdordagi va 3 litr shisha idish, banka va alohida o'yin tashkilotchi uchun deb ajratilgan 1 million 5000 so'm miqdordagi pullar hamda ushbu xonada ishlatilmagan o'yin kartalari va ishlatilgan o'yin kartalari borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Yer olish sotish bilan bog'liq jarayonlardagi qing'irliklar, davlat yerini o'ziniki kabi sotish holatlari afsuski hali hanuz uchrab turibdi. Kuni kecha ham Bo'stonliq tumani yo'l qurilish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari noqonuniy yer maydonini sotayotgan vaqtda tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. 2022 yil 6-may kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligiga ariza bilan murojaat qilgan ayol yer olish maqsadida yurgan vaqtida 2 nafar fuqarolar bilan tanishib qolganligini, ushbu fuqarolar unga tanishining nomida bo'lgan 2.4 gektar yer maydoni borligini aytib, ushbu yer maydonini 980 ming AQSh dollariga sotishini, kelgusida hokimiyat idoralaridagi tanishlari orqali ushbu yer maydonlariga kottej qurish uchun hujjatlarini rasmiylashtirib berishini, hozirda oldindan bo'nak sifatida 98 ming AQSh dollarini talab qilib kelayotganligini bayon qilib, qonuniy chora ko'rishlikni so'ragan. Mazkur arizaga asosan shu kuni O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi yer resurslari talon-taroj qilinishining oldini olish boshqarmasi, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasining yer resurslari talon-taroj qilinishiga qarshi kurashish bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 2 nafar fuqarolar Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida joylashgan Dilnur oshxonasida ariza muallifidan talab qilingan 980 ming AQSh dollaridan bo'nak sifatida 49 ming AQSh dollarini olgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlanganlar. Mazkur holat yuzasidan 2022 yil 6-may kuni Toshkent viloyati prokuraturasi tomonidan fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi hamda 28-211-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchilar Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlandi. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Xavfsizlik Kengashi kotibining topshirig'iga asosan maxsus bo'linmalarning jangovar shayligini oshirish hamda ular o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirish maqsadida 5 turdan iborat Spartakiada musobaqasi o'tkazildi. Inson qadr ulug' xotirasi muqaddas shiori ostida tashkillashtirilgan musobaqa tafsilotlarini muxbirimiz davom ettiradi.
Huquq tartibot organlari maxsus bo'linmalari o'rtasida jangovar shaylikni ta'minlash va hamkorlikni kuchaytirish maqsadida kuni kecha Toshkent garnizonida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi va O'zbekiston Milliy gvardiyasi maxsus bo'linma jamoalari o'rtasida 5 turdan iborat spartakiada musobaqasi o'tkazildi. Mas'ul rahbarlar tomonidan musobaqa shartlari tushuntirilgandan so'ng bellashuvga start berildi. Musobaqada Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish departamenti tezkor harakatlanuvchi otryadi, xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash va qorovul qo'shinlari va O'zbekiston Milliy gvardiyasi Qalqon maxsus brigadasi, Nurafshon, Chig'atoy hamda Algoritm batalyonlari o'zaro bahs olib bordilar. Har bir jamoa tarkibidagi 5 nafar ishtirokchi 5 turdan iborat kurash shartlarini birin-ketin bajara boshlashdi. O'z sohasining mutaxassislaridan iborat hakamlar hay'ati jamoasi esa ularni diqqat bilan kuzatib bordilar. İlk shartda ishtirokchilar jamoa tarkibida maxsus to'siqlar yo'lagidan oshib o'tishgan bo'lsa, ikkinchi shartda turnikda ko'tarilib to'ntarilish bo'yicha kuch sinashdilar. Shuningdek, ishtirokchilar tomonidan 200 metr masofaga yugurish jarayonida AKM avtomati va PM to'ponchasini noto'liq qismlarga ajratish hamda yig'ish, arqon tortish hamda to'ponchadan qisqa masofaga o'q otish mashqlari ham bajarildi. Murosasiz kechgan bahslarni hakamlar hay'ati a'zolari baholab bordilar. Musobaqa yakuniga ko'ra esa 3-chi o'rin Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari va xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash qo'shinlarining terma jamoalariga, 2-chi o'rin O'zbekiston Milliy gvardiyasi Qalqon maxsus brigadasiga va faxrli 1-chi o'rin Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish departamenti tezkor harakatlanuvchi otryadi terma jamoasiga nasib etdi. G'oliblarga diplom va Ichki ishlar vazirligi kasab uyushmasining esdalik sovg'alari topshirildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etishni rejalashtirgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Ichki ishlar vazirligi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Osoyishtalik hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.